Qarabağ sayı. Çatqıl tizmasidagi Muzbel dovonidan boshlanib, Ohangaron daryosiga qo'shiluvchi soylardan biri. Qadimda uni Tentak soy ham deb atashgan. Bu soy bo'yida qadimdan o'nlab azim manzillar joylashgan. Bugungi ko'rsatuvimizda ulardan biri Qorabog' qishlog'i haqida hikoya qilamiz. Qorabog' Angren shahrining shimoliy qismida joylashgan. U Ohangaron vodiysidagi yirik qishloqlardan hisoblanadi. Filologiya fanlari doktori Somiddin Yormatov bu qishloq tarixini o'rgangan yurtimizdagi taniqli olimlardan biri. Qorabog' Angren shahriga ma'muriy jihatda bo'ysunuvchi 14 ta yirik qo'rg'onlardan biri sanaladi. Qorabog' so'zining etimologik ma'nosi qora, yirik, rang ma'nosida emas. Hajm ma'nosini anglatuvchi qora, yirik, bog' urug' degan ikkita qo'shma so'zdan iborat. Bog'ni yaxshi bilasiz, mana turdi farog'i ham tor ko'ngillik beklar tenglik qiling, 92 bog' o'zbek urug'idir, kenglik qiling. Degan satrlarda ifodalangan. Demak, bog' urug' ma'nosini anglatadi. Masalan, Qashqadaryo viloyatidagi yakka bog' deb aytilayotgan hozirgi tuman ham asli yakka bog'. O'sha yerda yirik barloslar urug'i joylashgan, asosan barloslar yashaydi. Shuning uchun bitta yirik urug'dan iborat tashkil topgan hudud sanaladi. Yakka bog'. Shunday qilib, qora bog' so'zining etimologik ma'nosi yirik urug, katta urug degan ma'noni bildiradi. Qorabog' etnik jihatdan qorishma. Asli Qorabog' tarixan Qo'qon bilan Toshkent shahrini muntazam bog'lab turuvchi tog' karvon yo'lini o'rtasida joylashgan va karvonlarga doimiy xizmat ko'rsatib kelgan hudud sanalgan. Shuning uchun Qorabog'liklar o'sha asosan hozirgi joylashgan joyidan 15-20 kilometr tepada Muzbel chatqol tizmasining Muzbel degan dovoni yaqinida yashab kelishgan. Masalan, Zarkentdan Toshkentdan chiqqandan keyin Zarkent yoki Burchumilla orqali Arashon bulog'i orqali Chodakka tushishgan. Eng yaqin yo'llardan biri karvon yo'li shu bo'lgan. Masalan, bir kunda ertalab soat tongda 3-4 larda otliq odam chiqib ketadigan bo'lsa Zarkentdan. Kechqurun masalan 7-8 larda shomda Qo'qonga kirib borishi mumkin bo'lgan yo'l mana Chotqol tizmasining tepasida bo'lgan. Ammo bu mavsumiy yo'l bo'lib aprel oyidan noyabr oyigacha faoliyat ko'rsatgan. Noyabrdan boshlab qor tushib qolgan. Unda ana shu Qorabog'liklar ham o'sha tog'da qolib tirikchiligini, xo'jaligini yuritgan. Qachonki hozirgi Angren yoki Toshkent Qo'qon avtomagistrali ishga tushgandan keyin 1957 yili dastlabki avtomobil qatnovi yo'lga qo'yilgandan keyin, undan avvalroq Angren degan sanoat shahri vujudga kelganidan keyin tog' oroliklaridagi aholi sekin-asta pastga ko'z tusha boshlagan. Sanoat korxonalarida ishlay boshlagan. Shu asnoda tepadan tarixan necha asrlardan buyon ot, eshak, boshqa ulovlarda qatnagan Toshkent Qo'qon tog' karvon yo'lini tarixi ahamiyati yo'qolgan. Yo'qolgandan keyin ularga xizmat ko'rsatuvchi choyxonalar tepadagi, tog'ning tepasidagi maktablar, shu mehmonxonalar hammasi demak tugagan va aholi boshqa tirikchilik qilish maqsadida pastga tushib, o'sha ko'mir sanoati tufayli paydo bo'lgan yangi korxonalarga ishga joylashgan. Demak, hozirgi Qorabog'liklar asli o'sha Muzbel atrofidagi, dovon atrofidagi Toshkent bilan Qo'qonni muntazam bog'lab turgan karvon yo'li yaqinida yashab kelishgan.
Professor Isomiddin Yormatov Ohangaron vodiysi joy nomlari izohli lug'ati kitobida Zaki Validiy to'g'onning O'zbek urug'lari maqolasida bov bu qabila demakdir. Boshqurtlar ichida shunday bov bor. 12 bovli boshqurt ataydilar deb yozilganligini qayd etgan. O'zbeklarda 92 qabilaviy bir nasabnoma bordir. Bu kitobning 16-17 asrlarda yozilgan nusxalari bilan yangilari orasida farq juda oz. Nasabnomada o'zbeklarning Oltin O'rda zamonidagi o'nlab qabilalari, jumladan 1140 Choq, Mang'ir, Mo'g'ul, Jaloir kabi nomlari keltirilgan. Qorabog' uchta yirik katta urug' asli. Demak, Qatag'on, Bo'ronchi, Samirchiq va O'torchi degan urug'lar. Bular Zaki Valiy to'g'onni O'zbek urug'lari degan maqolasida ham keltirilgan. Demak, Qatag'on, Bo'ronchi, Samirchiq, O'torchi degan urug'lar. Bular O'zbek urug'lari, yirik urug'lardan sanaladi. Qirg'izlarda ham bor, Qozoqlarning tarkibida ham shu urug'lar ro'yxatda sanaladi. Endi bevosita shu bilan birga Qorabog'ni o'zini tobinlari bor. Ya'ni urug'ni tashkil qiluvchi kichik bo'laklar bor. Bular demak, Boytop, Ko'chartop, Jabaqtop degan 3 toplari bor ularning. Ular keyinchalik so'nggi 200 yil ichida paydo bo'lgan o'sha xo'jalik yuritish tizimi bilan bog'liq, ya'ni boy mahalla, o'rtaqol mahalla va hokazo mahallalar bilan bog'liq ravishda vujudga kelgan. Mamat Azim aka, Qatag'on qishlog'i bu Qorabog' soy bo'yidagi qadimgi qishloqlardan biri ekan. Endi bu qishloqning masalan o'sha Qatag'on deb atalishi haqida qanaqa tarixiy ma'lumotlar bor? Vatanimizning juda ko'p joylarida bu Qatag'on degan nom bor-da, bundan uchraydi, juda ko'p joyda uchraydi. Endi bizning o'ylashimizcha bu Qatag'on ikki xil ma'lumotlar. Qatag'on bu quvg'in qilingan, badarga qilingan degan ma'noni ham bildiradi. Lekin bu fikrga biz qo'shilmaymiz. Ikkinchi fikri bu aslnasining barcha o'zluq, barcha tarxon o'zbegim degan bir Erkin Vohidovning she'ri bor. Bu 92 urug'ga borib taqaladi bu. Masalan, Nayman, O'g'uz, Qatag'on, ana shular 92 urug'ning bittasi o'sha Qatag'on. Turkiy urug'lar. Ha, turkiy urug'larga borib taqaladi bu narsa. Chunki bu qishloqning tarixi juda uzoqlarga borib, qabilachilik, urug'chilik davriga borib taqaladi. Chunki mana Angrenda mana bu qazilma madaniy yodgorliklar ham bor, o'sha yerda topilgan bundan dalolat beradiki, bu yerda juda qadimdan o'sha urug'chilik, qabilachilik davrlari o'sha yerda odamlar yashagan. O'sha shuning evaziga mana shu Qatag'on territoriyasi joyida ham o'sha ilk bor o'sha urug'lar yashagan bo'lishi kerak. Shuning uchun masalan shu Qatag'on degan mana shundan kelib chiqqan degan fikrdamiz. Endi mana shu Qatag'on qishlog'ida ham bir necha mahallalar shu siz aytgandek qadim urug'lar nomidan kelib chiqqan nomlar saqlanib qolgan. To'g'ri. Masalan men Qirg'iz topdanman. Keyin Qozoq top deyiladi. Qozoqlar ham jihati bor bu yerda. Qozoq top deyiladi. Baykan bo'lsa Qipchoq top deyiladi. Qipchoq ham o'sha urug'dan bittasida. Taxminan shu qishloqning foyda bo'lishiga ilk o'sha Qatag'onlik odamlarning, ajdodlarining yashaganiga necha asrlar bo'lgan masalan shu hududlarda? Mening otam rahmatining aytish bo'yicha bu yer suv bo'lganda, u pastda kema to'xtaydigan joy bo'lgan. Kichkina kemada to'xtaydi. Otam shuni, otam 94-ga aytib qaytish qildi. O'sha aytar edi, o'g'lim, bu soyning hammasi suv bosgan edi. Odamlarning hammasi tog'da edi. O'sha yerda, kemalar turardi, kichkina qayiqlar turardi. Keyinchalik suv tortilib, sekin-sekin tortilib ketib, keyin mana bu bog'lar, keyin mana bu changalzor bo'lib ketganda, bu yerda odamlar yurishga qo'rqardi deydi. Odamlarning hammasi tepadan keyin sekin-sekin pastga kelib, siljib pastga kelib o'rnasha boshlagan. Nazarda sekin qishloq, qishloq degani qishloq degan ma'noni bildiradi aslida. Keyin o'shalar shu yerlarga joylashib, masalan,
kışı bilen şehirde kışlap, yazda yine özlerinin cahileri köşüp etken. O şey cahiler, hala ata babalarının cahileri, hala bana tağım. Hala hemese, ha, nasıl saydık için hemese kabristanları yan var, o şey cahileri yan var, taşlar var, hemen cahiler. Asasen, o şey Karabak'ın asıl halkı tağlarda. Çorlaşılık ben şuurlengem, o dersilik ben şuurlengem. Kendin kışta gelip, meşehirde çıkanını yiyip, içip, yine yazda çorvalarını haydap. Toqqa ketib tirikchilik qilishga. Demak azaldan bu xalq chorvachilik, dehqonchilik, bog'dorchilik bilan shug'ullangan. Mana shu yerda kirsangiz hamma yo bog'. Bodom deysizmi? Hamma turidan bor mana shu yerda. O'sha ota-bobolarimiz qolgan joylar o'shalar. Qorabog' degan maskanni paydo bo'lishi eramizning 5-7 asrlariga to'g'ri kelishi qayd etilgan. Demak, Toshkent shahri va Toshkent viloyati arxeologik manzilgohlari ro'yxatida turib, Qorabog' tepaligi, arxeologik tepaligi, demak, insonlar yashagan manzilgoh bo'lgan. O'sha tepalikda maktab, keyinchalik maktab qurilgan, 50-yillarga qadar faoliyat ko'rsatgan maktab bo'lgan. Katta avlod vakillari hozirgi qorabog'liklar biz o'sha maktabda ta'lim olganmiz deb eslab yurishadi. U maktab demak tepada Toshkent va Qo'qon karvon yo'liga xizmat qilgan, servis xizmatini ko'rsatgan, tunni bilan sho'rva qaynatgan, choy qaynatgan, boshqa haligi taomlar tayyorlagan aholining farzandlari o'sha maktabda ta'lim olgan. Va ro'yxatda tilga olinayotgan Qorabog' tepaligi demak ana shu maktab xarobalari hozir ham sochilayotgan joy nazarda tutiladi. Dar haqiqat bugun Qorabog' qishlog'idagi Kataqon, Bo'ronchi, Samarchi, O'tarchi urug'larining shuningdek Boyto'p, Ko'char-to'p, Jabaq-to'p, Maydon tobinlarining vakillari yashashadi. Qorabog'liklarning ota-bobolari, ulug' ajdodlari tarixan Qorabog' soyining ikki tomonidagi Adir va soylarda Parkentdan Chodakka karvonlar tinimsiz qatnagan Muzbel dovoniga qadar istiqomat qilishib, chorvachilik va ovchilik bilan shug'ullanganlar. Quramalar yashaydi bu yerda. Biz tog'li bo'lgani uchun chorva bilan shug'ullanadi, bog'dorchilik bilan shug'ullanadi. Mana bu bog'lardan har xil meva choy olsa bo'ladi. Agar tog'lar bag'ridagi qishlog'ganda ob-havosi qanday bu yerda? Ob-havosi juda yaxshi, juda yaxshi. Qishiga sovuq, yoziga mana ko'rib turibsizlar. Suv juda mol, suv juda toza. Bizi otalarımız eski joylarda aytib o'tgan. Mana tepalarda mana ko'rinib turganimiz ana shu 40li deydi, mana 40 uya mana ko'rinib turibdi. Narag'i o'tsak, Qamishli degan joyimiz bor, Qo'rg'ondosh degan joyimiz bor, Oshishig'i degan joyimiz bor. Shu bir insonning nomiga qolgan joylar o'shalar. Tepada polazangi u ham bir ovchining nomiga qo'yilgan. Ota-bobolarimiz tepada yashab, chorva bilan shug'langanda. Yozda ko'chib ketishgan, erta bahorda qor tushganda qaytib kelishgan. Bu yer qishloq deydi, bu yer qishloq degan bo'ldi. Qishlash uchun kelgan. Yozda faqat toqqa ketgan. Tog'da mol boqib, o'zlarining iqtisodi uchun go'sht naqa yetishtirgan, yog' olgan, qurt olgan, shu bilan shug'langan. Uni shu an'analar hozir ham davom etyapti. Endi albatta davom etyapti. Chunki mol hal bor, sigir bor, sigirni sog'ib betda sutini olib qatiqlamiz, qurt qilamiz. Bu qishloqning tarixi endi ancha uzunlik. Otam rahmatli aytadilar. Biz kichkinaligimizda mana shu Qorabog' qishlog'idan yurishga qo'rqardik. Hamma qalin to'qayzorga o'xshagan daraxtlar o'sib, bu yerda har xil yovvoyi hayvonlar ham bo'lardi. Yuradigan yo'limiz ancha yuqorida bo'lar ekan. Lekin borib kelish ancha qo'rqinchli ekan. Urush paytlarigacha qishloqning asosiy aholisi tog'da yashagan. Bu yerda har xil soy-saylarda joylashgan bo'lib, bu yerda maktablar ham bo'lgan o'sha paytda. Urush tugagandan keyin bu yerda odamlar asarlik bilan pastga ko'chib o'ta boshlashgan. Hozirgi joylashgan joyimiz 48-yil yili ko'chib kelishgan ekan. To'g'ri, hech kim qolmagandan keyin. Qoplandiq, Cho'michak, Oqtepa, Boytepa, Qamishli degan joylari bor. Qo'rg'on tepa eng qishloqning endi oxir manzili. Har bir soyda, har bir tosh biz uchun tanish. Aslida chunki yoshligidan ravoshga chiqardik, lola tergani chiqardik, o'ynardik, ovga chiqardik.
Qarabağ qışlağı 1000 ildən nələrdən aşıq. Bu ilgəri çözülüb getgən. Ahalı bu tərzdə zic yaşamagan bolsam, alaqada bu şu başlanışdan axırı keçə bu məgəndə 25-30 kilometr gələdi. Ahalın yerləşkəni. Qarabağ sayı alış axımıtada, sayda 2 metrdə bütün ahalı yaşab ilgəriyə pəyətdə şu tağlardan dəqqançılıq qılgən. Hükküz bilən, yer hayda buğda yekip hasıl kötürgen şu tepelerde yaşayan asasan ahal, çaramamdan şoğullanıp dikkançılıktan şu tağlarda kıyan asasan. Mesela şu barı örüşümüzde bana semgin deyimiz, bir yerden dikkançılık ahal yaşayan, onun arayağı baytöbü deyimiz, baytöbü deyimizi ahalı özüge tokı insanlar yaşayıp, namışın için ateladı baytöbü deyip, onun arayağı rakı ötsek Aktepe. Uyuyam, cebir hasıldar, hem çaroğa mas, caylar bugün üttem ahal yaşayan, ona narakka varadıgın basak, teperakka çıkadıgın basak, narakka, kamışlı degen cayımız var, şınavul degen caylarımız var, ahalı uşetten 15'te 20 metreden kocalık yaşıyor gelmiş, alakada var, özge yaraşa, hem çaroğaçılık hem de kaçılık kıyken şu cayda. Caylaşı yakarıp uzun namı gibi bugün de, kamışlı bozu, kamışlı. Ha, yendi o kamışlı degeni, soy mana Qarabağ soyu akıp ötken soyda iki tamam kamış bo'lgan. Kamışlı deb şunu aytadı. Buna narağdan şu bütün ahali yaşap barınki şu kamışlı geçe ahali yaşa en ahalinin çeti yaşagan joyi kamışlı geçe bo'lgan. Chatqal tog' etaklarida Ubayt qishlog'i birinchi qishloq bo'ladigan bo'lsa mana shu undan keyin mana Qoraxtoy, Aqcha, Alisher qishloqlari ondan keyin sog'lom mana undan keyin mana Qarabağ qishlog'i keladi. Bu endi Qarabağ qishlog'i tog'lar orasiga juda to'qnash kelgan. Endi Qarabağ qishlog'ini juda bir qadimgi qishloq deyish mumkin. Tarixi boy. Bu yerda asosan bu atrofda ham madanchilik ilgaridan madanchilik bo'lgani uchun bu qishloqlarga ham juda ko'p o'sha odamlar ko'chib kelib qandaydir bir sanoatlar rivojlangan. Lekin baribir bu yerda aholisi ming yillardan beri chorvachilik va ovchilik bilan shug'ullanib kelgan. Qarabog' deb atama rasmiy iste'molga kirib qolgan, lekin bu aslida Qarabog' degan so'zni buzilish shaklidan kelib chiqqan. Agar biz e'tibor bersak, mana shu Ohangaron vohasida Angren shahrida bog' qo'shimchasi bilan bog'langan bir necha mahallalar bor. Masalan, Qarabog' Boqsuqdi, Bog'i So'rq, Gulbog' qishloqlari bor. Buni 90-chi yillarda davlat tiliga maqom berilganda mana shu qishloqlar atamalar bir ko'rilgan. Shu jihatdan Qarabog' qishlog'i ham nomi ham shu boqqa hech qanday aloqasi yo'q. Qarabog' qishlog'i juda bir tarixi boy, tabiati go'zal. Bu yerda mana shu tabiatning go'zalligini juda bir ijodkorlar ham o'z vaqtida ko'rib, qoyil qolib bu yerga kelib qandaydir ijodlar qilgan. Shulardan biri bizi juda bir ajoyib shoirimiz Xayriddin Saloh qadamlari tekkan. Bu yerda juda ko'p o'lmas asarlarni yozgan, jumladan Qarabog' she'rini yozgan. Namatak degan ajoyib dostonlari ham mana shu Qarabog' soy atroflardagi chiroyli go'shalarda ilhomlanib bitilgan. Borarkan men shoshib jadal yo'llarimga boqding maqtal, fursat topib bahor mahal kelolmadim Qarabog' o'tib ketdi rosa bir yil go'daklaring chiqardi gil mevalari pishib xil-xil sharbat tutar har bir butoq tentak soydan qadah-qadah simirdim topdim farah qor yedim chaynadim ih ilhom berdi hamma yoq ketar bo'ldim shahar sari institut do'stlar sari xush qoling tog' oralari xush qol ey ona qishloq. Aslida Qarabog' qishlog'i tarixi odamlari hayoti azaldan uning o'rtasidan oqib o'tuvchi Qarabog' soy bilan bevosita bog'liq bo'lgan. Bu soyning nomi ham mana shu Qarabog' degan urug'ning nomidan kelib chiqqan. Asli tentak soy deyishadi uni. Shu soyning nomi tentak soy.
nihoyatda ko'klamda o'sha muzbeldan boshlab 3312 metr balandlikdagi qorliklardan qorliklar erigandan keyin suv hajmi juda ham ortib ketib, ikki qirg'oqni yamlab kechalari bir necha xo'jaliklarni bola-chaqasi bilan oqizib ketgan holatlar tarixda ko'p bo'lgan. Shuning uchun xalq asli bu soyning nomini Tentak soy degan. Lekin 60-yinchi yillardan boshlab shu O'zbekiston xaritalariga Qorabog' soyi deb yozila boshladi va hozirda endi u Tentak soy degan eski nomi unutildi. Qorabog' soy qorbog'liklarni qadimdan ichimlik suv bilan ta'minlab kelgan. Shu bilan birga sun'iy sug'orish inshootlari, o'sha tegirmonlar, o'sha qiya yoqalab sekasta tepaga suvni ko'tarib chiqib, sun'iy to'siqlar qo'yib, bog'dorchilik va boshqa faoliyatni rivojlanish uchun ham asos bergan. Qorabog' soyini hozirgi kunda 12 ta jilg'asi bor. Eng tepadagi o'sha bevosita maydontol etagidagi teskay tomondagi qorliklardan doimiy erimaydigan muzliklardan boshlanuvchi soyi Qoronqul soyi deyiladi. Qoronqul soyini boshlanish qismi 3300 metrdan oshadi balandligi. Keyinchalik unga Kaltabaron soyi, Qirqim soyi, Chovli soylar qo'shiladi. Ana shuna qilib keyin Qorabog' soyi paydo bo'ladi, yirik Qorabog' soyi. Qorabog' soyi Ohangaron daryosining Ertosh soyidan keyingi, Duken soyidan keyingi o'ng tomondan kelib quyiluvchi eng yirik 3-chi irmog'i sanaladi. Quyiroqda demak Qatag'on degan tepa qismi bor. Shu Qatag'ondan teparoqda qo'shiladigan yana boshqa soylarning nomlari Qamishli soy, Chinovul soy, Kakrali soy, Jarkamar soy, Semgin soy, Tuyachi ovul soy, Tosh soy, Uzun soy va hokazo soylar borkim. Bu soylarni tabiatini ko'rsangiz mahliyo bo'lasiz. Flora va fauna Qorabog' soyining yuqori qismida juda yaxshi saqlangan. Qorabog' soy bo'yida joylashgan manzil va qishloqlar arxeologik jihatdan 19-chi asrning oxirlaridan boshlab arxeologlar va qadimshunoslar tomonidan o'rganila boshlangan. E'tiborlisi, keyingi asrlarda, hattoki bugungi kunda ham bu qadim qishloq tarixi olimlarning e'tiboridan chetda qolmagan. Qorabog' soy kengliklarida olib borilgan so'nggi ilmiy tadqiqotlar va to'plangan ma'lumotlar keyingi ko'rsatuvimiz mavzusi bo'ladi. Demak, ko'rsatuvlarimizni kuzatib borishni unutmang.